salom efirda interview of the day dasturi siz bilan aygerim akimjanova dasturimiz mehmoni iofs bosh direktori Yerlan alimjanovich Baydovlet. u bilan respublika birinchi prezidenti nursulton nazarboyev tashabbusi bilan tuzilgan islom hamkorlik tashkiloti qoshidagi oziq ovqat xavfsizligi islom tashkiloti vazifalari va uning qanday oyoqqa turgani haqida gaplashamiz salom Yerlan alimjanovich Salom. iofs o'zi nima va uning dunyo mamlakatimizdagi asosiy vazifalari nimalardan iborat axir xalqaro tashkilot tarkibida 30 dan ziyod davlat borligi ma'lum iofs asosiy missiyasi islom hamkorlik tashkiloti mamlakatlarida qishloq xo'jaligi fan va texnologiyalar insonparvarlik yordami o'zaro savdoni shu jumladan tashkilotga a'zo davlatlar oziq ovqat eksportini rivojlantirish orqali barqaror oziq ovqat xavfsizligini ta'minlash hisoblanadi сельским хозяйством наукой и технологии гуманитарной помощью развитие и в том числе развитием пищевого экспорта стран Uh, наша организация... tashkilotimizni barpo etish borasidagi fikr birinchi marta birinchi prezident elboshi nursulton abishevich nazarboyev tomonidan 2011 yil 8 iyunda 7 umumjahon islom iqtisodiy forumi yig'ilishida aytilgandi bugungi kunda IOFS tashqi ishlar vazirligida akkreditatsiya qilingan birlashgan millatlar tashkilotida ro'yxatga olinyapti nizom imzolangan islom hamkorlik tashkiloti 7 qishloq xo'jaligi vazirlari anjumani o'tkazilgan 2016 yildan buyon bir birinchi bosh assambleya bo'lib Бутты. Катар мухым бутты. В шестнадцатом году, в апреле, на, в рамках 7-й а, министерской конференции министров сельского хозяйства УИС а состоялась первая генеральная ассамблея нашей организации.

16 ыbugungi yo... kunda biz 16 oltita -da dasturni tasdiqlashni rejalashtirganmiz bu dasturlar beshta asosiy yo'nalishlarda taqsimlangan birinchi yo'nalish islom hamkorlik tashkilotining strategik oziq ovqat mahsulotlarini rivojlantirish bo'yicha chora tadbirlar rejasi bilan bog'liqиоэтого второй направление ikkinchi yo'nalishdagi dasturlarimiz oziq ovqat zaxiralarini ilgarilatish bo'yicha faoliyatni o'z ichiga olgan uchinchi yo'nalishga ko'ra ish faoliyatimiz fan texnologiyalar innovatsiyalar bilan bog'liq u islom hamkorlik tashkilotining ikki ming yigirma oltinchi yilgacha rejalashtirilgan faoliyatiga kiritilgan

yana bir dastur boshqa yo'nalishlar bilan bog'langan shuningdek xususiy sektorni hamda o'zaro savdoni rivojlantirish ko'zda tutilgan beshinchi va so'nggi yo'nalish bizning insonparvarlik yordami yo'nalishidagi dasturimiz и последние пять направлений это программы наши программы по гуманитарной помощи tashkilotning asosiy maqsadlari nimalardan iborat va siz bu vazifalarni qanchalik muvaffaqiyatli ro'yobga chiqaryapsiz основной миссией является это обеспечение и bizning asosiy missiyamiz islom hamkorlik tashkiloti mamlakatlarida barqaror oziq ovqat xavfsizligini ta'minlashdan iborat vazifalarimiz ham ana shu missiyadan kelib chiqadi одн иважных направлений как уже сказал это в с

xavfsizligini kuchaytirish va rivojlantirish bilan bog'liq u yoki bu masalalarni hal etishga qaratilgan bir yildan ziyod vaqt mobaynida siz oziq ovqat xavfsizligi islom tashkiloti bosh direktori lavozimida ishlayapsiz o'tgan vaqt mobaynida sizning rahbarligingizda qanday loyihalar amalga oshirildi у меня очень большой men islom mamlakatlari bilan juda ko'p ishlarni boshlab bi yuborganman birgalikda ishlayotgan davlatlardan ko'pchiligida yillar davomida bo'lganman u yoki bu darajada iqtisodiy ijtimoiy o'ziga xosliklarini bilaman shuning uchun ham ishga kirishib ketishim qiyin bo'lmaydi deb o'ylayman o'tgan yil mobaynida chindan ham juda ko'p narsalarni amalga oshirdim deb ayta olaman tashkilot oyoqqa turdi tashkilotimizni tanishadi tan olishadi hisoblashishadiн qozog'istondagi yirik oziq ovqat ishlab chiqaruvchilariga tashkilot qanday imkoniyatlar beradi

erlon alimjanovich aytingchi siz qozog'iston islom hamkorlik tashkilotiga a'zo 57 mamlakat uchun yirik xalqaro habga aylana oladi deb o'ylaysizmi говорим о biz mamlakatlarimiz haqida gapirarkanmiz islom hamkorlik tashkilotiga a'zo ellik yetti davlatni ko'zda tutamiz hozircha tarkibimizda o'ttiz to'rtta davlat bor lekin tashkilotning maxsus muassasasi sifatida ellik yettitaning barchasi bilan birga ishlaymiz ular ham biz bilan hamkorlik qiladi bosh assambleyamizga ellik yetti davlat vakillarini chaqiramiz bu davlatlarning umumiy aholisi 1 milliard kishidan ziyod juda ulkan salohiyatga ega tashkilot nazarimda jahonda yuzaga kelgan vaziyat iqtisodiy o'zaro bog'lanishlar rivojlanishi qozog'istonning bu maqsadiga erishishiga imkon yaratadi shu bilan birga hamkorlik doirasida ish yuritishning juda muhimligiga ham e'tibor qaratishni istardim faoliyatimizdagi soyabon formati davlatlar aro hukumatlar aro darajada ikki tomonlama emas ko'p tomonlama darajada katta muammolarni hal etish uchun imkoniyat yaratadi shu jumladan savdo yo'laklari ochish ishlab chiqarish zanjirlari yaratish uchun ham каждая <cək> наша программа касается скажем <skajum> так bizning har bir dasturimiz barcha mamlakatlarimiz har bir fuqarosiga ta'sir ko'rsatadi shu tariqa faoliyatimiz u yoki bu mamlakatning rivojlanish darajasidan qat'iy nazar barchasining oziq ovqat xavfsizligini kuchaytirishga xizmat qiladi как я сказал у нас пять разных направлений и все эти пять направлений касаются именно взаимодействия с той или иной стороны avval aytganimdek besh yo'nalishda ishlaymiz va besh yo'nalishning har biri u yoki bu sohadagi ularni qiziqtiradigan yoki ularga ta'sir qiladigan o'zaro aloqalar bilan bog'liq жителей и всего населения всех наших стран таким образом наша деятельность она позволит усилить продовольственную безопасность э, э, всех стран независимо от уровня развития той или иной страны самое главное что eng muhimi yana bir marta ishontirib aytamanki mamlakatlarimizda o'zaro hamkorlik istagi бу борада faoliyati ва istagi mavjud наших стран э, сотрудничеству yoqimli va foydali suhbat uchun sizga katta rahmat erlon alimjanovich siz interview of the <inaudible> dasturini tomosha qildingiz qazaq tv telekanalida tez kunlarda yana uchrashguncha